Men So'ng'urov Behzod, Yangiobod tumani 1-umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-sinf o'quvchisi qishki ta'tilni mazmunli o'tkazish maqsadida ushbu axborot kutubxona markaziga tashrif buyurdim va o'zim uchun O'tkir Hoshimovning bir qancha kitoblarini mutolaa qildim. Shuningdek, ayni paytda qo'limda turgan Muhammad Yusufning Xalq bo'l erim she'riy to'plamini olib mutolaa qildim. Unda shoirning ichki kechinmalari, his-tuyg'ulari to'laqonli yoritib berilganligi uchun meni o'ziga jalb qildi. Undan ilhomlanib ham o'zim she'r yozdim. Nigohim muzlagan sokin samolar, derlar gumon edi, gumon uchi. Mahzun yuragimni hayratga solar, yaralangan qushning hamon uchi. Bilmadim bu o'ngmi va yoki tushim, qandaydir hislarga cho'lg'angan qushim. Toki men tirikman, toki hayotman, osmonimda uchar yaralar qushim.